Mehmon polvonlar. Blogerlar yaxshilab ol. Blogerlar ke. Aylanay sizlardan Surxondaryoga kelinglar. Kelinglar Surxondaryoga. Surxondaryo xalqi sizlarni yaxshi ko'radi. Kelinglar. Mana shu yigitlar hamma kelsin deb orzu, havas qilib mana shu maydonga shuncha narsani chiqarib qo'ydi. Lekin bitta narsa, bizni xalqimiz, mana polvonlarimiz Tojikistonga ham boryapti, Qashqadaryo, Samarqand, hamma joyga boryapti. Iltimos sizlardan, men xalq tilidan gapiryapman. Iltimos, bordi keldimiz yo'qolmasin. Bir nortiya ustiga $200 Muzaffar polvonga sovg'a. Endi eshiting. Davrani bosh tovog'i yozuvchi yoz. Davrani bosh tovog'i Zohid polvon maydoni egasi kurashadi, yoniga Muhammad Karim kurashadi. Avtomobil. Amin. Xudo omadini bersin ikkoviga. Amin. Standart. Allohu akbar. Standart jelak kiyib chiqasan ikkoving. Ey, ikkoving ham standartda.